Только что суд закончился. Вот, так как что теперь у нас стоит? Вот теперь сейчас он свои вопросы задал и теми, другим, да. Сейчас теперь получается а, две вещи. Первое, имеет ли суда и суд конституционное право или вообще право помочь этим людям, да, использовать закон, который я вам там наверху поставил какой-то закон. Умеет ли он использовать закон? Это первое. Потом если имеет, то тогда уже что он конкретно может сделать. Вот об этом сейчас шел шо, спор, да, что имеет, не умеет. Адвокаты Байденский говорит нет, не, не, не может ничего сделать. Наши, наоборот, свои аргументы, свои факты и с разные законы приводили, что он имеет. Так что теперь в суде решать. Когда он за свое решение, так, он скажет, во-первых, вот я, ссылаясь на этот закон, имею право там помочь или там сделать указ, чтобы помочь вот этим людям, у которых и виза есть, или виза скоро истечет, да. И я им даю вот, вот такую помощь. Это будет так. Если он решит, что узнает, что... Uh, не решит, если там по фактам он увидит что у него у него такого права нету да что-то как-то помочь тоже так же будет наоборот uh, я не он скажет там никакого закона нету который бы говорил что я могу uh, вмешаться в таком случае и помочь в этом людям поэтому я отказываюсь и бла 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 и свой, и ссылаясь на какой-то закон это будет он объяснит. Так что ждем теперь решения. Затем он сказал, вот только что кончил, он сказал, все, я скоро сделаю решение и дам вам знать. Итог сегодняшнего суда был узнать от государственных адвокатов, почему он не может помочь вам, да, вот этим у кого есть виза, почему он это, он спрашивает, чтобы Вдруг он не знает такой указ или закон, какой-то суд был до этого, там, не знаю, 300 лет тому назад, где там типа такая ситуация была. Не диви, а вот ситуация такая, когда судья делал какие-то экстраординарные вещи, да он хотел это узнать от государства, ну, как, ну почему он не может помочь? Почему это важно? Потому что если он сдаст указ, указ, о котором он скажет, вот да, я вот э, помогаю, делаю говорю это, ну, указ о, том, чтобы вот помочь этим людям. Да? Он боится апелляции. Вдруг потом на него, на решение его государственные адвокаты, да, они будут, будут оспарить его и, подадут на апелляцию. А чтобы на апелляцию подать, надо, нужно быть основное основание. Он вот это основание хотел узнать и ничего нового он не узнал да, то что все он то что они все говорили вот это адвокаты государственные мы это знали все это знают ничего нового не было и потом у нас у наших адвокатов он спросил что конкретно вы хотите как я могу помочь вот этим людям у которых есть виза и как я его уже писал там мы говорили мы хотим чтобы у нас было возможно, въехать в США, или чтобы срок визы был, типа, бесконечным, или срок автоматически продленным, у кого, у кого есть виза, до конца прокламации, сколько бы это прокламации не было. Надеюсь, что скоро. Все надеются, что он сказал, что он знает, что ему надо скоро это сделать, визу. Эй, совершение принять. Надеемся, что скоро. mana hozir sud tong bo'ldi uh, yana ikkinchisi bir yarim soatdan keyin bo'ladi так endi bu qanaqa bugungi sudni maqsad nima edi maqsadi sudni ikki tomonni eshitish va tushunmagan savolni so'rash endi mana bu baydenni advokatlaridan u nimani bugun bilmoqchi edi shuni bilmoqchi ediku va nimari ham shunaqa edi savollar ham masalan aydii mana msislar man dedi nimaga haqqim yo'q dedi mana shu odamlarga yordam berishga mana nima mani to'xtatyapti nima mani to'xtatyapti ana shu kimni vizasi bor vizasi kuyyapti man sizlarni ayblaring bilan или kuyadi ana shularga nimaga man yordam berishimga haqqi yo'q mana <laughs> man shuni aytgani dedi u narsani biza bilardik ham chunki u aytgan bahonalarni u aytgan qonunlarni mana shu o'ttizinchi sentyabrdan keyin hech kimni haqqi yo'q viza berishga yo uyoq bu yoq buni bilamiz bu eski kino bu biron yangi narsani aytgani yo'q sudyaga shu bu shu bilan tom bo'ldi endi bizni advokatlardan keyin so'radi ho'p sizlar nima xohlaysizlar dei qanaqa yordam bizani advokatlar aytdiki bizaga dedi yangitdan viza berish kerak emas bizga kerak emas dedi bu yangi viza berish bu degani yangi medical meditsinadan o'tish pul xarajati yangidan vizaga pul xarajati bu ham shuni inobatga olib bu gapni aytdi va undan muhimi aytdiki bizlaga agar yordam bermoqchi bo'lsangiz bizarga dedi amerikaga kirishga ruxsat bering shunaqa qaror chiqingki bizaga proklamatsiya ta'sir qilmasin kimni qo'lida viza bor yoki dedi ikkinchi variant bizni vizamizni срогini tugamaydigan qiling dedi tugamaydigan qiling masalan hozir ko'pchilikni vizasi martda boshlab e, nima tugashni boshlaydi ana shu vizalarni tugamaydigan tuga qilib qaror chiqaring shu bizaga ta'sir qilmasin или shunaqa qilingki bizani vizamizni сроки to proklamatsiya qancha bo'lsa shuncha ta'sir qilsin proklamatsiyani сроки bizani vizamizga ta'sir qilmasin degan nimani aytdi e, yordamni so'radi xo'sh endi sudya ikki tomonni endi nima qildi eshitdi endi aytdiki xudo xohlasa e xudo xohlasa deyapman man javobimni tez kunda qilaman dedi man bilaman dedi odamlarni vizalari martdan boshlab kuyadi shunga qarab man javobimni shunga qarab javob beraman e shu qarorimni chiqaraman dedi endi o'zi hech kim bilmaydi qanaqa qaror chiqaradi agar masalan mana bu ay, uh, man boya manbitta nimani sizlarga tashladim gruppaga mana Ka bu qaror qaysi qaror bo'yicha sudya mana shu ishlarga yordam beriladi mana shu bitta o'zi общий umumiy qaror bor shu qaror bo'yicha sudya shu qarorna ishlatib shu odamlarga любой masalani dv bicha emas boshqa masalalar bo'yicha ham shu qarordan foydalanib haqqi bor ekan sudyani yordam berishga shuni birinchi bilish kerak shu qarorda u shu qonunni ishlata oladimi yo'qmi buni bilgandan keyin keyin biza nima xohlaymiz shuni ham o'rganib chiqish kerak qani shuni ham bera oladimi yo'qmi keyin shunga qarab qaror chiqaradi agar ijobiy bo'lsa aytadiki man mana shularga yordam beryapman man bu yordam berishim shunaqa shunaqa man bu yordamimni ko'makni mana shu şun, mana shunaqa qonunga qarorga asosan Uh, beryapman yo teskarisi yo' masalan manda mana bunaqa so'roq so'radilar yordam so'radilaring lekin man bu yordamni ber, berolmayman chunki mana bu mana bu qaror bunaqa mani yordam berishimga uh, ruxsat bermaydi degan endi shu endi u biladi vizalar kuyadi martdan boshlab shunga qarab aytdiki man javobimni beraman deb aytdi ungacha mana hozir bir yarim soatdan keyin yana boshqa sud boshlanadi u sud yigirma yigirma kimning qo'lida vizasi bor va yigirma yigirma birlarni sudi xudo xohlasa boshlanadi